assalomu alaykum hurmatli aziz onlayn kuzatuvchilarimiz mani ismim ibrohimjon ismoilov typescript darslarimiz davom etadi inshaalloh bugun sizlar bilan typescriptda namespace bilan tanishib o'tamiz ya'ni o'zbek tiliga nomlar fazosi desak ham bo'laveradi umuman prosтранство deyiladi undan foydalanish uchun avvalambor name space degan kalit so'z yoziladi va xuddi klasslar kabi paskal keysda nom beriladi misol uchun qanaqangidir hosil qilishimiz mumkin yutils misol uchun utilitalarimiz saqlab tursin bu utulitalarimizni misol uchun metodi bo'lsin log qiladigan ya'ni konsolga chiqaradigan shu metodni funksiya e'lon qilaman nomini log deb yozaman va o'ziga bir qancha parametrlar qabul qiladi va bizga qiymat qaytaradi void tipida tushunarlia hop buni parametrlari birinchisi bo'lib uh, misol uchun konsolga chiqarayotganimizda konsolga biz stillab chiqaraylik shuni buning uchun birinchi bo'lib tekst qabul qilamiz string tipida va biz buni stilini o'zgartirib chiqarishimiz mumkin misol uchun rangini o'zgartirib chiqarishimiz mumkin konsolga chiqayotgan ma'lumotimizni misol uchun color degan stil berishimiz mumkin konsolimizga bu ham stringda bo'ladi undan so'ng fond saz ham berishimiz mumkin masalan bu ham stringda bo'lsin keling mana shu font size'imizni optional holatda e'lon qilaylik ya'ni majburiy bo'lmasin xohlasa fond saye qo'llanilsin xohlasa qo'llanilmasin color bilan text esa majburiy bo'lsin endi bizda optional holatda argumentimiz parametrimiz hosil bo'lgandan keyin biz buni tekshirib olishimiz kerak agar fond siz bor bo'ladigan bo'lsa biz aytgan shart chiqsin aks holda boshqa konsolimiz chiqsin deb qo'yishimiz mumkin tushunarli endi bu voyd tipida bo'lgani uchun shu yerga to'g'ridan to'g'ri doğru konsolda chiqarib yuborishimiz mumkin konsolimizni stillab chiqarish uchun birinchi bo'lib albatta foiz belgisi va c belgisi qo'yiladi undan so'ng esa istagan ma'lumotimizni yozishimiz mumkin misol uchun mana shu konsolimizda chiqadigan tekstimiz yozamiz va bu tekstimizdan keyin bitta vergul qo'yib turib sestes xususiyatlarimizni yozishimiz mumkin istalgancha misol uchun bu yerga bizga color degan stil kelyapti color deymizda CSS ga mana shu kelgan colorimizni biriktiramiz va ortidan font size'imiz endi biz borligini tekshirib oldik Font fond sazni ham qo'llaymiz mana shu uslubda biz aytgan tekst chiqsin aks holda esa font sayzsiz holatda chiqsin tushunarlia biz пространство e'lon qildik out degan va bu ıı, nomlar fazosida lok degan metodni chaqirib oldik va bu lok degan metodimiz text, color va font size degan parametrlari bor bu parametrlarning font size optional bo'lganligi uchun biz uni tekshirib olyapmiz agar font size bo'ladigan bo'lsa biz aytgan tekstimizni rangi biz aytgandek va font size biz aytgan holatda chiqsin dedik va font size agar qo'llanilmagan bo'lsa ya'ni bu yerda shartimiz yolg'onga o'tib ketadigan bo'lsa bizda tekst va color holati chiqadi tushunarli endi biz mana shu log metodidan foydalanishimiz mumkin yutilsni ichida xohlaganimizcha chaqirishimiz mumkin mana shu metodlarni log deymanda va uzr o'zimiz hosil qilib olgan logkni chaqirib olamanda bu yerga qiymat beraman ya'ni birinchi tekst beraman misol uchun salom TypeScript. va undan so'ng uni rangini va fun sayzini ko'rsatishim kerak stringda misol uchun rangi qizil bo'lsin uni razmeri misol uchun o'ttiz pikselda bo'lsin tushunali tushunarli endi dasturimizni ishga tushirib ko'ramiz ko'radigan bo'lsak ahamiyat bering Bizda salom TypeScript degan so'zimiz chiqdi biz aytganda 32 pikselda qizil rangda chiqdi Tushunali? endi agarda biz mana shu metodimizdan tashqarida foydalanmoqchi bo'lsak ya'ni mana shu пространство metodini o'zidan tashqarida foydalanadigan bo'lsak uni uchun nima qilamiz utils deyman va uni metodini chaqirib olaman log deydigan bo'lsam ahamiyat bering uni log degan metodi yo'q undan foydalanish uchun men mana shu metodni ya'ni mana shu пространствоga taalluqli bo'lgan xususiyatlarni man tashqarida foydalanish uchun buni eksport qilib yuborishim kerak bo'ladi ana seki, endi qaytadan tekshirib ko'radigan bo'lsak ahamiyat bering endi bizda log degan metodimiz mavjud va bunga qiymat berishimiz mumkin misol uchun salom dunyo rangi green bo'lsin font sayzi misol uchun yigirma piksel bo'lsin saqlayman va dasturimizni tekshirib ko'ramiz ko'radigan bo'lsak ahamiyat bering mana 24 pikselda salom dunyo green rangida chiqmoqda tushunarli ya'ni mana shu holatlarda foydalanishimiz mumkin keling endi biz boshqa yana bitta alohida prостраnsтво e'lon qilaylik nomlar foydasidan foydalanamiz misol uchun hayvonlardan foydalanaylik animals degan endi biz bu yerda xohlasak metodlarni xohlasak klasslardan foydalanishimiz ham mumkin misol uchun qandaydir bir hayvon degan klassini e'lon qilishimiz mumkin va bu klassimiz endi bizda de hayvon degan hayvonimiz yo'q qanaqadir nomli hayvonimiz bo'lishi mumkin misol uchun yo'lbars bo'lishi mumkin sher bo'lishi mumkin fil bo'lishi mumkin bular ham qanaqadir nomli hayvon shuning uchun biz faqatgina vorislik oladigan klass e'lon qilamiz ya'ni abstrakt klass misol uchun abstrakt klass bo'lsin va bu klassimizdan faqat vorislik olinsin va bu klassimizni nomi misol uchun animal deb atalsin tushunarli chunki biz hali qanaqa nomligini bilmaymiz bu animaldan xohlagan hayvonimizga vorislik olishimiz mumkin va bizda har qanaqangi hayvonning nimasi bo'ladi nomi bo'ladi shuning uchun biz uni nomini e'lon qilamiz endi biz abstrakt klass e'lon qilyapmiz ekan undan obyekt yarata olmaymiz va u obyektimizni boshqa joylarda ishlatmasligimiz kerak va o'zgartirib yubormasligimiz kerak uning uchun man protected field e'lon qilaman property va bu nomi name bo'ladi va name string qiymat qabul qiladi tushunarli ya'ni bu vors bo'lib o'tadi lekin u obyektlarda chaqirilmaydi ya'ni obyekt qilib chaqirib oib bo'lmaydi Xo'p, biz mana shu enielni nomini konstruktorga berishimiz mumkin Varslik sifatida olayotganimizda name string bo'ladi. va shuni namini konstruktordan kelayotgan neymga tenglab qo'yamiz tushunarli endi abstract klassimizga keling ta abstract degan metodi ham bo'lsin misol uchun har qanaqangi hayvonimiz o'zidan mm, qanaqangidir tovush chiqarsin misol uchun say deymiz say degan metodi bo'lsin u string qiymat qaytarsin yoki bo'lsa, void qiymat ham qaytarish mumkin ya'ni konsolda shu yerni o'zidayoq chaqirib yuborishimiz mumkin tushunarli ya'ni biz qandaydir hayvon e'lon qilamiz va u hayvonimiz mana shu animaldan voris oladi va o'sha hayvonimizni nomi bo'ladi va u qandaydir o'zidan tovush chiqaradi tushunarli endi name spacelarni xuddi interfeyslar kabi bir xil nom bilan e'lon qilish ham mumkin misol uchun man tashqarida qaytadan name space e'lon qilaman animals degan ya'ni misol uchun birinchi animalsimda bu abstrakt klasslarim tursa ikkinchi animalsimda esa vorislik olayotgan klasslarimni ham yig'ib borishim mumkin masalan qandaydir klass bo'lsin bu klassimiz qandaydir hayvon bo'lsin misol uchun shermi misol uchun tigr bo'lsin va bu klassimiz vorisli olsin nimadan animaldan extent va animal deydigan bo'lsak ahamiyat bering bizda animal degan nomni ya'ni klassni tanimayapti buning uchun biz animalsga murojaat qilishimiz kerak va u animalsni animali deydigan bo'lsak bunda ham tanimayapti sababi biz mana shu prostranstvodan tashqarida o'zining filtlaridan foydalanadigan bo'lsak ya'ni mana bu yerda ko'rgan bo'lsangiz funksiyasidan ya'ni metoddan foydalanmoqchi bo'lsak tashqarida uning uchun eksport qildik xuddi shu singari klassni ham eksport qilishimiz kerak bo'ladi va ana endi ko'radigan bo'lsak bizda animal degan ichki klassimiz mavjud tushunarli endi bizda tigrda xatolik bo'lib qoldi sababi say degan abstract metodini talab qilyapti mana Xo'p, endi bizda tigr klassimizni nimasi bo'lishi mumkin albatta bu o'zidan qanaqadir tovush chiqarishi mumkin bu tovush boshqa hayvonlarga ta'sir qilmasin Masalan, biz bu klassdan yani bironta bir obyekt hosil qiladigan bo'lsak ya'ni tigr klassidan qanaqangidir tigr degan obyekt hosil qiladigan bo'lsak u obyektimizni ichida buni nomi yoki bo'lmasam ismi o'zidan chiqaradigan tovushi o'zgarmasligi kerak misol uchun yo'lbarslar o'zidan faqat bir xil tovush chiqaradi uni tovushini biz mushuknikiga yoki bo'lmasam xo'roznikiga o'zgartirib qo'ya olmasligimiz kerak shuning uchun biz buni private holatda e'lon qilamiz misol uchun tovushga sound deb qo'yaman va u string tipida bo'ladi tushunarli endi konstruktor e'lon qilamiz va tashqaridan obyektimizni sound keladi O'zining keladigan tovushi string tipida bo'lsin va bu tigirni ham nomi bo'lsin misol uchun bu hayvonot bog'idagi yo'lbars bo'ladigan bo'lsa uni ismi bo'ladi misol uchun name string tushunarli endi bu animaldan vorsli olayotgan ekan man super deymanda kelayotgan nemni mana bu nemga birlashtirib yuborishim kerak bo'ladi va ortidan o'zimni konstruktorimga kelgan soundimni mana shu tigr klassining soundiga tenglashtirib qo'yishim kerak bo'ladi This sound teng sound ten deabo'ak bizada de, hammasi joy'da. endi bizada de say degan metodini qo'llashimiz kerak ya'ni mana shu tigrimiz o'zidan qandaydir tovush chiqarsin misol uchun say degan metodini chaqiramiz bu void function edi mana bunday va bu funksiyamizda xohlasak boshqa namespace ya'ni utilitalarimizdagi funksiyalardan foydalanishimiz mumkin misol uchun bu yerga utils lok deymanda de, konsolga chiqarib bersin mana shu tigrni nomini va o'zidan chiqaradigan tovushini chiqarib bersin uning uchun birinchi qiymati ahamiyat bering bu o'ziga uchta qiymat qabul qiladi bu funksiya tekst color hamda font size birinchi qiymatiga misol uchun tekstiga man buni nomini va o'zidan chiqaradigan tovushini beraman this name mana shu ismli hayvon mana shunday tovush chiqaradi va bu chiqayotgan konsolga chiqayotgan kodim qandaydir rangda chiqsin misol uchun ko'k rangida chiqsin va buni fon sayzi man aytgan razmerda chiqsin misol uchun yigirma to'rt pikselda de chiqsin deb qo'yamiz a keling endi mana shu tigr klassiga oid bitta obyekt e'lon qilamiz konstanta tigr misol uchun new tiger deydigan bo'lsak bizda de hech qanday tigrni tanimaydi buning uchun biz animals ga murojaat qilishimiz kerak yani endi nuqta qo'yib ko'radigan bo'lsak ahamiyat bering animalsda faqatgina animal degan klass mavjud mana bu ya'ni bundan biz qanday qilib foydalanyapmiz biz buni eksport qilganligimiz uchun tashqarida ko'rishimiz mumkin xuddi shundoq ekan mana bu tiger klassini ham eksport qilishimiz kerak ana endi tekshirib ko'radigan bo'lsak bizda endi ikkita klassimiz bor animal tiger. Tiger va yani tiger. Tigerni chaqiraman va bunga ism beraman ya'ni tigerimiz ichida konstruktorda nima kutyapti Name kutyapti va sound kutyapti misol hmm, uchun yo'l bersa qanaqa nom bersa bo'ladi hmm, maguli multfilmda sherxondirmidi sherxon Xo'p, u o'zidan qanaqa tovush chiqaradi misol hmm, uchun degan tovush chiqarsin va misol uchun mana shu tigrimiz bizaga bitta o'kirib bersin mana bunday uslubda tigr nuqta say deydigan bo'lsak va konsolda tekshirib ko'ramiz ko'radigan bo'lsak ahamiyat bering bizada endi mana ko'k rangda sherxon r degan qiymat chiqmoqda tushunarli ya'ni biz nima qildik bitta animals degan alohida nomlar fazosini e'lon qildik va uning ichida de animal degan klass hosil qildik bu klassimiz abstract klass ya'ni bundan biz obyekt ola olmaymiz. bu faqat voris tarqatadi ota klass bu va uning ichida protected name bor Name o'zgarib ketmasligi kerak shuning uchun protected qilib qo'ydik ya'ni biz name'dan tashqarida foydalana olmaymiz. mana bu nimada tigrda Uh, undan so'ng esa konstruktor bilan namini birlashtirib olyapmiz va bu abstrakt say degan metodi bor void qiymat qaytaradi nima uchun deydigan bo'lsak bizada de mana bu utilitadan foydalanyapmiz agar bu yerda string qaytarganimizda biz ham bu yerda string qaytarardik tushunarli undan so'ng esa biz yana bitta alohida animals e'lon qildik namespace xolos buni ham ichkarida e'lon qilishimiz mumkin faqat man ikkita bir xil nom e'lon qilish mumkinligini ko'rsatish uchun alohida qildim xohlasangiz abstract klasslarda alohida yozing xohlasangiz oddiy klasslarda alohida yozing bu o'zingizni kod yozish uslubingizga bog'liq undan so'ng esa biz mana shu animals yana namespace spaceni ichida alohida tigr degan klass e'lon qildikda bu animals ning animal degan klassidan vorislik olyapti va uni soundi bor private tipida biz uni tovushi o'zgarib ketmasligi uchun private tipiga o'zgartirib qo'ydik ya'ni biz tashqaridan turib uni tovushini o'zini chaqaram ololmaymiz misol uchun tigar deyman nuqta qo'yadigan bo'lsam ahamiyat bering bizada endi sound degan tip ko'rinmayapti biz uni faqat tovushini o'zini gapirtiribgina ko'rib olishimiz mumkin endi konstruktorimiz bor konstruktorimizga vorislikdan olyogan namimizni yuboryapmiz ya'ni animalga biz olib kelayotgan namimizni yuboryapmiz va soundini soundiga tenglab qo'yyapmiz va say metodi bizga shu hayvon mana shu tovushda ko'k rangda yigirma to'rt pikselda konsolga chiqarsin degan metodni qo'lladik tushunarli tushunarlia ho'p biz endi nomlar fazolari ichida yana alohida nomlar fazolarini ham e'lon qilishimiz mumkin misol uchun bizada nima bor utilitalar bor animals bor animals bor ya'ni mana bu animals nomidan ikki marta foydalanishimiz ham mumkin ekan ya'ni bir qancha xohlaganimizcha xuddi interfeyslar kabi endi yani buni ichida boshqa yana namespace'lar spacelarn ham e'lon qilishimiz mumkin masalan namespace. misol uchun uy hayvonlarini ham e'lon qilishimiz mumkin Pets deymizda va buni ham ichida xohlagan klasslarimizdan foydalanishimiz mumkin istalgancha klasslar hosil qilishimiz mumkin yoki metodlar misol uchun Uh, bu hayvonlarni ichida uy hayvonlaridan mushuk bo'lsin class cat bo'lsin bu ham vorislik olsin animals animaldan va bu ketimizni ham o'zini soundi bo'lsin misol uchun sound string tipida va konstruktor bo'lsin name qiymat qabul qilsin string tipida va soundi bo'lsin string tipida super bilan name ni birlashtirib olamiz va sound ni ham va endi bizning majburiy filtimiz bor say degan metodimiz abstrakt funksiyadan kelayotgan abstrakt klassdan kelyotgan. bunin ichida o'sha utilitamiz chaqiramiz misol uchun mana bu bilan bir xil bo'ladi tushunarli endi biz uy hayvonlarining ichidagi mushukdan ham vorisli olishimiz e, obyekt hosil qilib mumkin misol uchun konstanta qandaydir cat tem bo'lsin yangi obyektga animalsning ichidagi endi ahamiyat bering mana bu petsdan ham man foydalanishim kerak uning uchun man xuddi mana bu klasslar kabi bu nomlar fazosini ham eksport qilib yuborishim kerak bo'ladi namespace space uzr eksport va mana shu animalsimni ko'radigan bo'lsam endi ahamiyat bering manda pets degan nomlar fazosi ham hosil bo'ldi buni ichiga yana kirib ko'radigan bo'lsak buni ichidagi klasslardan ham foydalanishim kerak bo'ladi uning uchun man u klassga ham eksportni qo'llashim kerak saqlayman ana endi tekshirib ko'radigan bo'lsak mana shu animal ichidagi petn ichidagi ketdan ham foydalanishimiz mumkin va bunga xohlagan qiymatimizni beramiz ya'ni name va sound misol uchun mushuk mushuklar nomiga nima qo'ysak bo'ladi hmm, mushuk deylik qisqa qilib va u o'zidan qandaydir tovush chiqarsin hmm, deydim saqlaymiz keling endi bu mushuk ham bitta miyovlab bersin kat say deymiz saqlab kodimizni tekshirib ko'ramiz ko'radigan bo'lsak ahamiyat bering bizada mushuk ham myou degan qiymat bilan chiqmoqda tushunarli ya'ni nima qildik biz nomlar fazosi bilan ishladik unda utilitalarimiz saqlab turadigan bitta funksiyamiz bor misol uchun uni ichida de log degan funksiya hosil qildik u tekst color va font size qabul qiladida bizni konsolimizga qiymat chiqarib beradi va bu funksiyadan biz tashqarida foydalanish uchun ya'ni utilitamizning tashqarida mana shu metoddan foydalanish uchun eksport qilishimiz kerak ekan agar ichida foydalanadigan bo'lsak eksport qilish shart emas mana bunday foydalanaveramiz ho'p biz ikkita bir xil nom bilan ham namespace hosil qilishimiz mumkin ekan xohlasangiz abstrakt klasslarda alohida e'lon qiling xohlasangiz oddiy klasslarda alohida e'lon qiling xohlasangiz birga qiling bu o'zizga bog'liq man проста ikkita bir xil nom bilan e'lon qilish mumkinligini ko'rsatib qo'ydim ho'p bizada abstrakt klass bor animal degan bu animal klassimiz o'ziga name qiymat qabul qilyapti va abstract say degan metodi bor har qanaqangi hayvonimiz o'zidan tovush chiqarsin deb qo'ydik qandaydir hop undan so'ng esa tigar e'lon qilyapmiz bu shu animals klassining animals nomlar fazosining animal degan klassidan vorislik olyapti va bundan biz tashqarida foydalanish uchun mana bu tigrda foydalanishimiz uchun buni eksport qilib yuboryapmiz va mana shu sigr klassimizni soundi bor private ga teng nima uchun deydigan bo'lsak biz mana bu sigrni o'zidan biz uni o'zidan chiqaradigan tovushidan foydalana olmaymiz Ha, izohga olib qo'yaman Xo'p, u o'ziga nima qabul qilyapti Name va sound qabul qilyapti neymi vorislik olayotgan superga tenglashtirib olyapmiz va soundi o'zi uchun alohida soundga tenglashtirib olyapmiz ya'ni mana shu tiger klassidan qandaydir sound kelsa o'zini soundiga tenglashsin va buni say degan metodi bor uni utilitamizga birla utilitamizdan foydalanib turib tovush chiqarishini hosil qilyapmiz konsolga ko'k rangli 24 pikselda mana shu hayvon mana shunday tovush chiqarsin deb qo'ydik tushunarli ho'p undan so'ng esa biz nomlar fazosini ichida istalgancha nomlar fazosidan foydalanishimiz ham mumkin ekan va bulardan tashqarida foydalanish uchun albatta uni ham eksport qilishimiz kerak va uni ichidagi klaslardan ham foydalanishimiz uchun albatta uni ham eksport qilishimiz kerak tushunarlia shunda mana bu shu uslubda ichma ich kirib foydalanishimiz mumkin bo'ladi ho'p endi ahamiyat bering bizda mana bu tigrimizni sound nomli private propertisi bor bizda yana bitta uslub bor ya'ni ekmas kirib 6 dan boshlangan sound deydigan bo'lsak ahamiyat bering agar nomini boshini reshotka bilan qo'yadigan bo'lsak bu, bu private tipda bo'lib qoladi biz hech qanday qiymat yozmaydigan bu public tipda bo'lar edi Reshotka bilan e'lon qiladigan bo'lsak bu, bu private tipda bo'ladi buni yana qo'shimcha imkoniyatlari bor bundan foydalanish uchun albatta kompilyatsiya bo'layotgan typescript uh, json faylingizni ko'rib qo'ying ya'ni target bo'limi ekmaskript ikki ming o'n beshinchi versiyasidan baland bo'lishi kerak ya'ni es olti versiyasidan boshlanishi kerak ikki ming o'n beshinchi yildan boshlab turib es olti versiyaga o'tilgan hop endi buni nima afzalliklari bor deydigan bo'lsak ahamiyat bering misol uchun bizda yana bitta dis soundi shu tashqaridan kelayotgan soundga ke teng bo'lsin deb qo'yaman va ikkala nomni ham ketma ket chiqaraman ikkalovdan ham foydalanaman va endi mana shu tigrimizdan foydalanadigan bo'lsak ahamiyat bering nuqta qo'yib turib ko'radigan bo'lsam menda ikkalovi ham private tipda bo'lganligi uchun menga buni sound degan propertilari ko'rinmayapti na bir oddiy yozilgan sound ham na bir reshetka bilan yozilgan sound ham lekin ahamiyat bering men buni konsolga lock deb turib tir sound deb turib menga ko'rsatmasa ham sound deb turib chiqarib yuboradigan bo'lsam ahamiyat bering TypeScript kodi menga xato deb ko'rsatyapti lekin bu kompilyatsiya bo'lganda mana bu tigrni soundini konsolga chiqarib yubormoqda buni tekshirib ko'ramiz ko'radigan bo'lsak mana to'rtta r o'sha tigrimizni tovushini chiqarib bermoqda tushunarli lekin bu o'zi privat tipda bo'lganligi uchun bizga tashqaridan foydalanishga ruxsat etilmagan va bizni mana bu VS Code dasturimiz ham buni xato ekanligini ko'rsatib o'tmoqda endi biz agarda mana bu tipdan foydalanadigan bo'lsak privatni oldiga reshotga qo'yib turib foydalanadigan bo'lsak ahamiyat bering h qo'yib turib saqlab tekshiradigan bo'lsam endi bizda haqiqiy xatolikka uchradi ya'ni indeks ning oltmish yettinchi qatori o'n to'qqizinchi ustunida mana bu qovuz yopilmay qolgan deyapti endi kirib ko'radigan bo'lsak indeks js oltmish yettinchi qatorida ahamiyat bering tigirni oldiga nuqta qo'yib turib narigi reshetka sound degan qiymatimizni olib kelib bermayapti ya'ni bu xato ekanligini ko'rsatib o'tyapti tushunarli ya'ni kompilyatsiya bo'layotganda biz ham bizda xato kod bo'ladigan bo'lsa endi mana bu private dan foydalanadigan bo'lsak ancha kodimiz optimallashgan bo'ladi agarda biz mana bunday oddiy private so'zini o'zidan foydalanadigan bo'lsak bu ECMAScript 5 versiyasiga o'tayotganda ya'ni oddiy JavaScript ga o'tayotganda mana bunday xatoliklar bo'lishi qat'i nazar JavaScript kompilyatsiya bo'lib ketyapti A mana bunday uslubda private dan foydalanadigan bo'lsak agar xatolik bo'lsa ham javascriptga kompilyatsiya bo'lmaydi yoki bo'lmasam xato holatida kompilyatsiya bo'ladi shunda bizna dasturimiz to'g'ri ishlayotganiga ishonch hosil qilishimiz mumkin tigrni o'zini konsolga chiqarib ko'raman va tigr sayni ham chiqaramiz ko'radigan bo'lsak mana tigrni nozi konsolga chiqyapti va tigr Sayda esa sherxon va 4 ta R, yana o'sha 4 ta r chiqmoqda tushunarlia hech qanday bizda xatolik yo'q Xo'p, bugun ko'rishimiz kerak bo'lgan asosiy mavzu mana shundan iborat edi e'tiboringiz uchun rahmat sog' bo'ling